Pillachilik qishloq xo'jaligining boshqa tarmoqlari singari serdaromad soha. Ayni kunlarda sirdaryolik pillakorlar uchun hosilga hosil qo'shadigan mas'uliyatli palla boshlandi. Xomashyoni yetishtirish, qayta ishlash, tayyor mahsulot ishlab chiqarish va ularning sotuvini tashkil etishda ishning klaster usulida tashkil etilishi ham yaxshi samara bermoqda. Endilikda pillakorlarning manfaatdorligi oshdi. Kumush tola uchun mehnat haqqi tarozining o'zida berilmoqda. Masalan, Boyovut tumanining Yangiobod mahallasida istiqomat qiluvchi Azamat Jo'rayev 2 qutda pillani parvarish qilishni o'z zimmasiga oldi. Mazkur xonadonda yashayotgan 2 oila mavsumiy ishli ham daromadli bo'lishdi. Men 47 yildan beri pillar bilan shug'ullanaman. Shu pillarni yaxshi ko'rganim uchun boqaman. Bu pillardan nima oilamizda qancha daromad bo'lsa, shu pillarning orqasidan daromad qilyapmiz. Bolalarni o'qitibman, mana ishga joyladim, o'qishga qo'ydim. Shu pillarning orqasidan bo'lyapti. 18 ta odamni kasanachilikka tayyorladim. O'zimizda bitta xonadonda hatto 12 karobka ham pilla boqilyapti. O'zim 8 karobka pillarni dalada o'zimda tut plantatsiyam oldida qurtxonam bor, shunda boqayapman. Mana bu ham o'zim tayyorlagan o'zimni nimalarim. Shogirdlarim. Mana 10 yildan beri shu xonadonda ham pilla boqtiraman. Shu xonadon har yili mana shunday hosilni yetkazib, o'z oilalariga daromad qilib, mana shunday uy-joylar qurib, bolalarini o'qitib rohatini ko'rib yuribman. Umuman tuman bo'yicha joriy yilda oilalarga 1755 qutib pilla tarqatilgan bo'lib, 100 tonna hosil olish reja qilingan. Buning uchun tutzorlar barpo etilgan, ozuqa bazasi yetarli darajada. Xovoslik Rahida momo Muhammadiyeva 85 yoshni qarshilagan. O'tgan yillarda pillachilikda ozuqa bazasining yetarli bo'lmaganligi uchun ko'p qiyinchiliklarni boshidan o'tkazgan. Bugun esa ipak qurtining yangi navlari keltirildi, tutzorlar tashkil etildi. Endi avvalgi qiyinchiliklar ortda qoldi, deydi momo. Shu boisdan da hamon kumush tola parvarishida faol ishtirok etadi. Farzandlariga soha sirlarini o'rgatadi. Qolaversa yuzlab shogird chiqardi. Momo har bir pilla mavsumini ko'tarinki ruhda kutib oladi. Ota-enam pillachi edi. O'zim ham pilla qarab yurdiman. Qo'shnilar ham shu etib chiqib, oqlab beradi. Men mana shu xonadan keyin bo'lib kelganimdan beri qaynonam yordamlari bilan mana ustozlik qilib pilla boqamiz. Bu yilgi pilla yildagidan ko'ra yaxshiroq. Un berishdi, moy berishdi. Kilosi 24700 so'mdan yana 5000dan muhtaram prezidentimiz yordam sifatida 5000dan beradi ham bo'ldilar. Xudo xolasa planimiz endi 200 kilolar bo'lib qolsa, mana qo'shnilarimiz hammamiz o'rtaga oldik. Yaxshi, ko'p qiynalmadik. Abdualiyevlar xonadoni 8 sotiq tomorqasining har qarichidan samarali foydalanib, 2 qutda pillani parvarish qildi va mahsulot 28 kunda tayyor bo'ldi. 150 kilogram kumush tolani sotib, oila yaxshigina daromad topdi. Ushbu tumanning Farhod mahallasida istiqomat qiluvchi Xoliqovlar xonadonida esa tomorqasining 3 sotix joyini pilla parvarishi uchun ajratib, 10 qutda ipak qurtini oldi. Albatta, daromad ham shunga yarasha bo'lishi kutilmoqda. 3 sotix joydan 22 million so'm chamalashmoqda. Ayollar mavsumiy ish bilan ta'minlaganmiz. Bu yerda 28 kunda pillamiz olish holiga keldi. Hozir buni bostirishlar amalga oshirilyapti. Ayollarimiz 1 yillik ish stajlariga ega bo'ladi va undan tashqari oilaviy daromadlariga daromad qo'shilmoqda. Un, yog'lar berilmoqda. Hozirgi kunda bizni oldimizga qo'ygan maqsadlarimizdan 700 kilo pilla rejalashtirganmiz. Undan 22 million so'm daromad kutyapmiz. Xovoslik pillakorlar tomonidan joriy yilda 1159 quti ipak qurtidan 66 tonna qimmatli sanoat xomashyosi tayyorlash reja qilingan va bugungi kunda ushbu sohada tumanning 3000 nafardan ziyod aholisi mavsumiy ish bilan band. Hududda ipak qurti boqish xazisini olgan oilalar ko'p. Ular oddiy sharoitda ham har qutidan 65 kilogramdan oshirib sifatli mahsulot olmoqdalar. Mavsumning dastlabki kunlaridan boshlab ipak qurti parvarishi bilan shug'ullangan har bir oilaning moddiy manfaatdorligiga alohida e'tibor qaratildi. Shu bilan birga ularga un, o'simlik yog'i va boshqa mahsulotlar bonus sifatida tarqatildi. Bugungi kunda to'liq ipak qurtlarimizni fermer xo'jaliklari hamda kasanachilar tomonidan parvarishlanib, qabul qilishlari boshlab yuborildi. Viloyatimizda 8 ta tumanda hammasida tuman agropillachilarda
qabul qilish maskanlari mavjud. Har bir kilo yetishtirilgan pillaga 24700 so'mdan naqd pulda tarozini boshlab berilyapti. Bundan tashqari muhtaram prezidentimiz tomonidan O'zbekiston tarixida bo'lmagan bu har bir kilo pillaga 5000 so'mdan subsidiya berish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Bu fermer xo'jaligi boquvchilari pillaxonaga topshirgandan so'ng 24700 so'mdan tarozini boshda pul oladi. Bundan tashqari 2-3 kunda ularning hammasiga hisob raqamiga plastik kartochka ochilib, o'sha plastik kartochkasiga kilo har bir kilosiga 5000 so'mdan bundan tashqari pul beriladi. Viloyatimizda bu yil to'liq shu har bitta hududga biriktirilgan agronomlar mavjud. O'sha agronomlar tomonidan kunlik topshirgan xonadonlarda ham peshma-pesh abrobatsiya ishlari amalga oshirilmoqda. Viloyatimizda joriy yilda 2,5 million donaga yaqin tut ko'chatlari to'liq dala bo'ylariga ekildi. Hamda ekilgan ko'chatlar tut ko'chatlarini peshma-pesh sug'orish ishlari ham amalga oshirib borilmoqda. Davlatimiz rahbarining respublikada ipakchilik tarmog'ini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida Sirdaryo viloyatida ham mazkur tarmoqda katta o'zgarishlar kuzatildi. Pilla qurti yetishtirish, ozuqa bazasini yaratish, tayyorlash, kasalliklarning oldini olish, soha sirlarini fuqarolarga o'rgatish va tayyor mahsulot holiga keltirib sotishgacha bo'lgan barcha jarayon tizimli qamrab olindi. Jumladan mazkur hujjatga binoan viloyatda 2037 gektar tut plantatsiyalari barpo qilindi. Ozuqa bazasi yetarli bo'lgani uchun joriy yilda viloyatda 11655 quti ipak qurtidan 664 tonna tirik pilla yetishtirish mo'ljallangan. E'tiborli tomoni endilikda pillakorlar xaridorni qidirib yurmaydilar. Har bir hududda tashkil etilgan shirkatlar pilla hosilini joyida 24700 so'mdan qabul qilib, tarozining oldida hisob-kitobni amalga oshirmoqdalar. Endigi navbat pillani qayta ishlab, tayyor holatga keltirish va mijozlarga yetkazib berishdan iboratdir. Kumush tolani yetishtiruvchilar avvalo o'z oila a'zolarini, qolaversa mahallaning xotin-qizlarini ish bilan ta'minlaydilar. Ushbu tabiiy mahsulot jahon bozorida xaridorgir hisoblanadi. Eng muhimi tarmoq taraqqiyoti xonadon sohiblari uchun uy sharoitida qo'shimcha daromad topish, oilalar farovonligini oshirishga xizmat qiladi.